Xudo xohlasa, akalar, videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Qurbonliqqa qo'chqor sovliqlar bor, yemlangan variantidan bor. Mana o'zimizni qo'rada turgan yemlangan hammasi mana. Yem yeb turgan qo'chqor sovliqlarimizdan bor, akalar. Videoni oxirigacha ko'rib, mana shu kanalga bittadan like bosib, obuna bo'lib qolsizlar, xudo xohlasa mana shu yangi kanal ochganmiz. Boburjon Optim degan kanal, akalar. Mana qissa sovliqlar bor, yemlar qurbonlik qilaman degan bu narsalarimizga. Ammo yem yeb turgan, akalar, narxi ham o'ta arzon. 3,5 milliondan mana sovliqlari, qisir sovliq. Qisirligiga 100% garantiya, akalar. Bu yog'ida qo'chqorlari mana, akalar. Bu yoq qo'chqorlar qurbonlik qilaman, qo'chqordan, sovlig'idan degan aka ukalarimiz uchun mana. Sarig'idan deysizmi, olasidan deysizmi, qorasidan deysizmi, hammasidan bor, akalar, mana. Videoni oxirigacha ko'rib kuzatib turaveramiz, akalar, mana qo'chqorlarga qaranglar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Boburjon Optim kanalining ashaddiy obunachilari va bizni tasodifan ko'rib turgan hurmatli aka-ukalar, opa-singillar. Akalar, bugun hafta kuniga 29-may, haftaning payshanba kuni. Hammamizga xayrli bo'lsin deya Avazbek akamda boqilayotgan qo'chqorlar bor ekan. Qurbonliqqa boqib turgan qo'chqorlardan bor ekan, akalar. Ana. Xudo xohlasa qurbonliqqa so'yib yeyman, qurbonlik qilaman degan aka-ukalarimizga mana, akalar. Xo'sh, soni ko'p. Soni 100 boshqa yaqin. Mana soni ko'p. Hammasi yemda qo'chqorlar, akalar. Yem yeb turgan mana bunaqa nima desa bo'ladi, qurbonliqqa tayyor, e'tibor, dumbal-dumballardan so'ragan aka-ukalarimizga mana, akalar. Soni 100 boshqa yaqin. Mana, akalar, hammasi yeb ichib turgan, yemda turgan o'zimizni qo'chqorlar. Akalar, xohlasa like bosib, shu kanalda yangi ochdik. Bittadan obuna bo'lib qo'ysalaring, bizga ham uncha nima bo'ladi, akalar. Mana. Qorasidan desam, sarig'idan desam, hamma rangida, hamma turdagi qo'ylarimizdan yetib kelgan. Qo'chqor desam, sovliq desam, boqilayotgan sovliqlar desam, hammasidan bor, akalar. Mana, akalar. Mana dumbalar katta-katta o'zimizda mana yemda turganini kelasizlar, ko'rib, yoqqanini tanlab ketaverasizlar, доставка qilib beriladi. Xo'sh, доставка si kelganlaringizgacha mutlaqo bepul. Mana kelib tanlab ketaverasizlar. Bular narxi keladigan bo'lsak, 4 million 200 mingdan deyishyapti. Xudo xohlasa, mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsalaring, 4 milliondan tanlab ketaverasizlar, aka. Akalar, mana 4 milliondan yoqtirib tanlab ketaverasizlar. Bittadan obuna bo'lib, like bosib tursalar, xudo xohlasa narxi o'ta arzon, akalar. Mana qaranglar, eti ham bor, o'ta zo'rda. Mana hammasi yemda turgan variantidan. 4 milliondan kelib tanlab ketaverasizlar. Ekranda nomerlarga aloqaga chiqib, akalar, tanlab ketilaveradi, mana. Xudo xohlasa 4 milliondan. Mana. Xo'sh, bu yog'ida qo'chqor. Endi sovlig'idan kerakmi? Sovliq qurbonlik qilaman degan aka-ukalarimizga sovlig'idan ham mana. Bu yoqda sovliqlari. Mana, akalar, yo'qolsa sovliq mana. Boqilayotgan qisir sovliq. Qisirlig'i 100% garantiya. Bu akalar ko'ryapsizlarmi? Mana yem yeb turganda, yem yeb turgan, akalar. Mana. Yem yeb turgan variantidan. Qorasidan desam, sarig'idan, oqidan hammasidan kelib tanlab ketaverasizlar. Mana. Bo'ylari keladigan bo'lsa, xo'sh, bo'ylari 85 плюс минус ga olishaveradi, akalar. Qo'chqorlarniki ham shu. Плюс минус. Xo'sh, aytgancha qo'chqorlarni haligisini aytib o'tmabmiz o'tishlarini. Mana hammasi yosh, aka. Akalar, 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha bor. So'llarimizga keladigan bo'lsak, so'llar ham shunaqa 2 tish, 4 tish, 6 tish, akalar. Mana. Hammasi yem yeb turgan. Bular narxi keladigan bo'lsa, 3,5 milliondan deyishyapti. 3,5 milliondan tanlab ketishaveradi deyishyapti. Mana, akalar, hammasi yem yeb turgan variantida. Mana, akalar. Yem yeb turgan mana. 3,5 milliondan kelib ko'rib tanlab keturasizlar. Agarda shu kanalga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsalaring, 3,5 milliondan xayrini qilib o'tib berishadi, akalar. Доставка si mutlaqo bepul. Mana, akalar, 3,5 milliondan bularni ham olaverasizlar. Bu yog'ida zotqa boqib, nasl olib yuraman degan aka ukalarimizga qo'chqor sovliqlarni shu Edilboy Hisor variantlarida. Mana, akalar, hammasidan mol yozibdi ekan. Qaranglar, akalar, Hisor Edilboydan baqaman zotqa naslga olib yuraman degan aka ukalarimizga mana katta kichigidan hamma variantidan bor. Yungi olingandan desam, yungi boridan desam, hammasidan bor, akalar. Mana shu Avazbekka bir dona qo'ng'iroq qilib, hammasini ma'lumotini berishadi. Xo'sh, juni bordami, juni yo'g'idami, hammasi qo'zi akalar. Mana, yirtqichishiga garantiyasini berishadi. Ammo Avazbek akam o'zlari bu yerda o'zlari yo'q ekanlar. Mana, telefon qilib narxini bilib olaverasizlar akalar. Mana. Qanaqasidan degan kerak bo'lsa, aloqaga chiqib, kelib ko'rib tanlab ketaverasizlar akalar, mana. Mana akalar, yunga olingan variantida. Mana yungi bordan desam, bunaqa qo'chqorlardan desam, bu yerda qo'chqor so'liq aralash akalar. Narxini ekranda nomerlarga telefon qilasizlar, anig'ini aytib berishadi akalar. Videoda oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, kommentariyaga "Boburjon otangga rahmat" deb yozib qo'ysalar, xudo xohlasa narxi o'ta arzon bo'ladi. Mana shu videoga bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xohlasa yangi.